To'xta bolam. Menga qilgan yaxshiliging uchun bu senga. Buni nima qilaman? Buni ichgan odam faqat rost gapiradi. Ha, o'rtoq, yaxshimisan? Nima bu? Shoshilma. Ha? Ayyo, Buni ichgan odam faqat rost gapiradi. Men bilan nima uchun o'rtoqsan? Nimaga bo'lardi? Состояние yaxshi. Yoningda yurib, uy joy, mashinali bo'lib olsam, basharangga tupurib ketaman. Yaxshi. Tushundim. Charchamadingizmi? Rahmat. Hozir bir minut. Alo, assalomu alaykum ona, yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. O'zingiz qanaqa? Mayli, yaxshi o'tiringlar. Nima haqida gapiryotgandim? Menga nima uchun turmushga chiqmoqchisan? Menga qolsa, sizga umuman erga tegmas edim. O'zi yaxshi ko'rgan yigitim bor edi. Ota-onam sizni boyligingizga uchdi. Bundoq o'ylab qarasam, to'g'ri aytishayotgan ekan. Men ham rozi bo'lib qo'ya qoldim. Tushunarli. Assalomu alaykum ona. Va alaykum assalom. Kech bo'lganda qayoqlarda yuribsan? Onam xavotir oladi ham demaysan. Telefon qilsa ko'tarmaysan telefoningni. Qanaqa bolasan o'zisan? Telefonga qarashga vaqtim bo'lmadi ona. Настроение ham yo'q, ishlarim вообще ko'payib ketdi. O'zingiz charchamayapsizmi? Nima bo'ldi bolam? Tinchlikmi? Sog'lig'ing yaxshimi? Ishlaring joyidami? Ha, bo'ladi. Ha, nimaga indamaysan? Gapirishga ham qo'rqib qoldim ona. Bu hayotda insonlar bir-biridan manfaat ko'zlab yashar ekan. Sizgacha nima qilib bera olaman? Nima kerak ona? Eh bolam, sandan menga hech narsa kerak emas. Sog' bo'lib yonimda yurganingni o'zi men uchun eng katta baxt.